Assalomu alaykum. Каргои боварӣ. Ай Москва, ай Московская область бора қабул мекунанд. Иншоалло, зудтар оварда мерасонанд. Грузоперевозка Москва, Московская область. Российский номеро ҳастай, номери Тоҷикистонам ҳаста, бачаҳо. Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳринав, любой ҷо. Занг занед, уточнить кунед. Чизи бор дошта бошед, метавонед, нотарсида занг занед, тамом. Хушро мера, мегира, оварда метиҳад. Нархи даст аст. Аз канали Усмон Регар занг мезанем, скидкара қабул. Ассалому алайкум. Чипта дар кор бошад, марҳамат, номеро ба занг занед. Авиабилет, любой направление, нархи арзон. Аз канали Усмон Регар занг занед, скидкара қабул кунед. Нархи дастрас. Саломат. Номероро мемонем, занг бизанед. Мошиномо ҳаста, шашта мошин дар хизмати шумо. Дуташ ҳози граница расид, дутаи дигараш ҳози Москвада. Якташ одам ҷамъ дора, яктаи дигараш пага мебуро. Ҳар рӯз рейс дорем, ҳар рӯз обедӣ мебуроем, бегонӣ мебуроем, ду рейс дорем ҳар рӯзда. Любое время занг занед. Дробилкаи замонавӣ, нархи арзон, нуқтаҳои хизматрасонӣ: Шаҳри Нав, Ҳисор, Кушониён, Ленский район, Ёвон, шаҳри Тус, Восе, Данғара, Панҷакент, Ғарм, Қурғонтеппа. Мотор объём 5 кВт, 220 волт ба кор мекунанд, 180 сар мешавад. Хуллас, сета насадка, 12 зуб дора, молоточный вариант дора и калонай, дарашам калонай, ҳама чи меғунҷа. Пресс, алаф, беда, ришқа, шоли похол сезон бемалол мегузара, иншоалло. Маъин мекунам, ҳам гандум, ҷавам, ҷугори айку қоқ кара метиҳад ёрма. Хуллас, бачаҳо, занг занед, насадка мондан, гирифтан осонай, қулайай. Мемонӣ, мегирен. Ҳамин хел чӣ хеле ҳаст, ҳамин хеле айда зурай. Бачаҳо, нотарсида занг занед, ноҳияба доставка ҳаст. Дара нигоҳ кунед, калонай, баландишам баланди бадай, чёткий айда. Бетонед, занг занед, доставка ҳаста, бачаҳо. Дробилка ягон кас дар кор боша, марҳамат кунед, бачаҳо. Оригиналай. Ҷугори, ҷав, гандума кашида мегирад, насос дора, маин мекунад, ёрма мекунад, метиҳад. Ва беда, пресс, алаф, любой чира, ҷугори поя, любой чи майда майда кара метиҳад. Барои гӯсфанд, говба. Qaysi ketdi? Nechi? 20 nechiga ketdi? 20 nechi bu? 20 nechi? 25. Ey tog'a, nechiga oldingiz buni? 25. Ровноmi? Ha, 25 ровно. Bo'la. 25. Bunisi 27 yarimga bermayapti. A, u semiz. Semiz, qayerga semiz buni qarang. Ha, bundan ko'ra yaxshida u badan. 2700 berilmagan, bu 2500 ga ketdi. Mana 3200, 3300 da sahargi savdo. Sahargisi. 3200, 3300. Mana bozorni ko'ryapsizlar. Bu boqishgami? Yaxshi ekan badan. Ko'ryapsizlar-ku, akalar. 39 qilyapti. Buni o'zini. Buni 33, 32 qilyapti. Sezirunisa savdoras. Все. 32, 33 ha? Berilmadi. Hali ko'zi hali. Ko'zi bu, ko'zi ma'lum u. Baqam sudraydi. Nechi qildi bilan savdo? Qaysi savdo qilibdi? Birortasini birov kishi so'ragan yo'q. Nechi bilan olib qo'ydilar? Mana aka ukam bir oling, mana aka. Kerak emas. Aka ukam bir oling. Hisob tushavering. Nechi pullar, akam, gapiring. 4000 so'mdan. Bozor nima qiladi? Buni nechi qil o'sam aka? 3600 so'm savdo qilishyapti. Bitta like, bitta подписка. Like, bitta подписка ketdi. Чётки. Bugun savdomiz salgina Hech narsa qolmagan, просто gap qolgan 5-6 ta. Mana savdo qiziyapti. Bu ikki badani ham bo'ladi, yomon emas. Uyga ham bor, uydan ham savdo bo'ladi. Yana. Qo'ylardan bor. Kerak bo'lsa uyga ham o'tib boraverasizlar. Bemalol. Ha. Hozir Chuluskinga 5700 so'm bermayapti hozir mana ikkita. 500 bacho savdo. Badanlarni ko'rsatdim, akalar. Savdo qiziyapti, berilgani yo'q. Ko'mirni qo'ying. Ha. Nechi qildi buni? 27 qildi. Yo'q a? Ha, qo'mirlarga o'xshab. O'xshayapti-ku. Ha. Kimni? Nechi bo'lsa beramiz buni? 3 rona bo'lsa olib ketsin. Ha, 3000 bo'lsa beraveramiz deyishyapti mana. 2600 so'mga bermabdi mana. 7600 so'm savdo kerak endi. Muomalasi bu. Egasi yerga katta arkorlardan. Xullas akalar, mana savdo qiziyapti. Mana bu ikkita boqmamiz. Ko'ryapsizlar, mana harkorlarimiz shu yerga. Bu sal narsa joyida emas, ahamiyat bermaysizlar unga. Mana bu ham boqma akalar. Mana bu ikkovini oling, mana shu ikkovini, mana. Mana shu ikkalasini oling ana. Qancha beradi? 24 dan dedim, arzon gapirdi. To'g'ri, to'g'ri, gapirdi. Haydab bering, haydab bering. Xullas, bu yerga savdo qizigan akalar. Mana. Qaysi sotdi endi, xudo xolasa? Bu bilan bu ketgan akalar. Buni taniymiz. Nech pul ketdi akalar? 1850 dan. 1850 ta savdo. 1850 dan. Shu ikkalasi. Bog'da mana bir xabar topib qoldik, bir achot bir bilaylik qani. Shu odam Qay? tanimayman. Mana u bilan qaysi? Shulisi Nechi? 45 qildik. 4,5 savdo bo'lyapti hali. Baraka degani yo'q hali. Yo'q, demabdi hali. Savdo qiziyapti. Badani xarob jo'na. Bo'lsa bo'lsin. Chorning mazbachi savdo Bitta. O'ldirdi, bosh o'ldirdilar. Bosh. Tepading. Nima bo'ldi oxiri bu? Nechi qildi buni? Buni 27 qilishdi. Sog'liq ha hammasi. Qisirmi? Qo'chqor ketganmi? Ha, bular tug'adi 15 kun 20 kun. Nechi pul bo'lsa beramiz o'qni? O'qni 27 qilishgan. 27 ga bermagansizlar. 27 ga savdo pishmagan. Pishmagan. Ana mol qilarman, agar tanib qo'yib tanimayman degan odam oq qo'yman. Bir oyga bormay tug'adi, xudo xohlasa. Xullas akalar, bu yerga qo'y ko'p bugun. Islom bisyor durumadagi. De, had durumadagi. Variant bisyor. Ija mana sovliq, duta kapitistodagi ina sovliq ay. Ina moday. 2,5 dedim, mayli endi shu siz ham begona emas ekan, shuni pulni ham begona qo'ydi, sizga Mana bu yerga ham nimadir gurung ketyapti. Ko'zi cho'g'ladan kelgan. Mana bu yerga Mana ko'zi cho'g'lar, Usmon Ali polvon. nima bo'ldi? Nasılni joyida? Hammasi chiroyli bo'lib turibdi. Nechidan qildi bularni? Bularni 17, 16,5, 16 so'rayapti, ana bo'lsa 2000 so'm so'rayapti. 1000, 1600, 1700 har xil savdolar. Yo'q, bor 52. Bu bilan bu. Bu ikkovi ha? Aka, siz gapni eshiting. Aka, bor 50. Endi menga qarang. Ko'p degin. Urg'ochimi? O'tga ularni ham bog'lab. Bu ham urg'ochi ha? 4000 ga beraman. 5300 mega har dusha. Shu bachcha bala. 5200 boshqa nechi mega mayli. Yana bir taraf. Mana shu. Ikkalasi. Savdo qizyapti akalar, 2300 yo'q deydi. Mana odam 7 tadan beri 25 ming hali yuribdi yerda. 25 qilishuvdimi? Mana shu odam hali oldi. 2500 ga 25 ming hali ham shu yerda turibdi. Tog'a oling. Ko'tar ko'tar. 25 ming savdo qilgan ekanlar, bermagan. Mana 1700 dan tepa savdosi bor ekan. Ko'rsa qashqagina. Quloqlarini ham mana короче 1700, 1800 har xil savdo kerak. Hoji bu naduda. Bitta like, podpiska sizlardan. Arkorimiz bugun nasenas joyidami? Bilmayman, simichka chaqyapti. Foyda ko'p qilganmi? Gapiring narxlarni axir. Hech narxni ham bilmaydi bular, bilmayman nega. Qachon o'rganadi? Gapir. Nechi bilan qilib bozor? Buni 25 dan qildi. Bir joyla. 2500 savdo kerak, a? Naldo daracho 2500 so'mdan. Xullas jigarlarim, ko'rib turgan qo'zi qo'chqorlaringiz. Savdosini gapiring, balki qaysi savdo qilyapti? Tiyog'ing bilan ko'rsatib gapiraver. Mana uni 2700 deyapmiz, 2200 so'm qilyapti. Ana 2200 va Naldo. 2000 qilyapti. U 2000 savdo kerak. Mana 16 И qilyapti. 1600 kada. Buyammi? Bu ham 16. Ha, iyam возвращайся. Yana bozor karagi. Mana, xo'p. Bularni gapi. Bularni gapi. Mana shu. Buni 2400 deyapman, 2200 deyapman. Ana. Yana arzon bo'ladi. 2400, 2200 narx mondagi bo'z muomala dora. Mana ko'zi qo'chqorlar. Mana ikkitasi bilmayman, adashib ketyapti. Ushla bular. Xo'p. Ne bozor. Mana ikkita ataman bu yoqqa bitta ikki ketdi, qolgani izidan ketyapmiz. Nima deydi? 3000 dan kam deyishyapti mana. Uchdan to'g'ri bo'lib boradi. U ham mashina ortadi, yuklaydi, boshqa balo qiladi, u qiladi, bu qiladi. 2900 nechidan? 50 dan. 50 dan. Mana. Уже savdo pishib bo'lgan, ha, to'g'ri aytadi. Yaqinlashib bordi. Yaqinlashib bordi. Savdo qizyapti. 1950 savdo bir joy. Bular ketgan-da, mana bular. Bular nechida ketdi? Sotildimi? Ha, sotilibdi akalar bular. Qo'chqorda. 3400 so'm ketibdi. 304 savdo ishlagan uchun. Bular 2900 so'mdan ketdi. Nechta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta. 8 ta ko'rib turgan ko'zilar 2900 so'mdan savdo bo'ldi. Ya'ni 2900 ilmiy barracho 29 savdo shu. 2900 somoni barro savdo shu. 800 barra. Ikkita savdo bo'ldi-da. Ikkita mayda mayda. Biri 21, biri 2 bo'ldi shunda. Shunda 4100 bo'ladi, ha? 4100 bo'ldi-da ikkita. Mana xirrillikka shu yerga qo'yish yerga qoldi keyin. Mana qaranglar buni. 27 bo'lsa baraka bering. Hozir bitta savdo qilishyapti, bilmayman, savdo pishmayapti. 2700 so'm. Obod savdo qildi. Bermaganga ber deyapman. Mana bu? Buni deydimi? Savdo qizyapti hozir mana ko'rib turibsizlar o'zlari. Barachomadagi savdo. O'zilarda bular. Bojba oling shu qo'ying. Xullas, mana bu yerga ham qo'zilar bor akalar. 2700 so'm deyishi kami bor. Bizda narxmon, dazir arsa narxmondagi bo'z muomala dora deydi. Nechi qilib o'zi ko'p? Nechiga bularda? Nechiga? Ha, 2300, 2350 qilgan akalar. Mana dazur sesa, 350 so'm savdo kerak ya. Nadudan. Assortiment, выбор katta bugun. Chetib oladigan. Chunki Bugun bozorga qo'y ko'p. Ko'p bugun. Действительно akalar qo'y ko'p. 17 dan. Xullas 1700 so'mdan savdo bo'libdi. Hazor hafsali savdo shular. Cho'rta. Arziydimi yo'qmi bilmadim lekin. Lekin bular boqishga-da bular. Boqadi. Tovaringda bor pullari, bor. Nechi sotildi u? Shumi? 19 Qaysi biri? yarim mana. Mana bumi? Ha. O'zi ketibdi akalar. 1950 ga. 1950 so'm shu barra savdosi. Shuni bitta qo'zi savdo bo'ldi. Ko'rasizlar-ku. Aziz boyu. Bu ham ketganmi? Ha, ketgan. Bu nechi? Ismoil nechta sotildi? Nechi ketdi? Ikkita, ha? 27 yarimdan. Bu bilan Mana shu ikkovi. Ana shu ikkovi, ha. Aha. Chunki ikkovi 55, 55 yarim. Agar bu ko'tarmasa 1550 narxi savdo shudagi bitta. Allohu a'lam. 1550. Nechi qildik uni? Ha, 2750 dan da. Badan uzunligini qarayapsizlarmi? Mana bu lekin yaxshiroq, yengilroq bu. Mana bu semizroq ekan. 1100 dan beraman. Badan yaxshi ekan bu. U semizroq ekan. Bu zo'r lekin. Cho'tki, zo'r. Kattasini 100. Akalar, успеть qilgan oldi deydi. Tars sotdi. Mana 50 60 dan. Makayoni ham bu. Hey mana. Yaponkalar bu. Yaponkalar qanchadan bo'ldi? 60 dan ana. Yaponchiklar. Kecha birov maqtayotibdi, zo'r ko'payadi deydi. Ko'rasizlar? Tovuq bozor bu. Tovuqda har turidan bu. Bu yerga keyin nima olib kelgan hozir? Broiler kelgan. Va alaykum assalom. Qo'rmanglar. Mana. Hozir mana bu yerga, akalar. Mana variant. Bu hammasi xo'rozmi? Makyon, makyon. Makyo? Makyon. Чанд пуле? 25 so'mu. Mana. Распродажа. Чандта? Еще раз? Еще раз. Номер телефон чанд? 919 919 14 14 66 06. 66 бо 06. Бачаҳо, занг занед, боз муомила дорам. Mana. Va ассортимент бисёра. Инам ё. Ина. Бача yo'q. Dakan. Mana, dakan ovardagi, dak. Чанд пул ин? 500 сум. Ина. Боз муомила дорам. Бозор чанд ка? Бозор 400. Оли фарор накарда. Ана. Номер телефонда гап зан. 101 101 25 25 93 93. 93 93. Бачо, дар кошу занг занед. Aytmaydi. Mana buni yeshing ustini, kallani. Sen pulini gapir uni. Ana shuni. 54 so'm. Ekoviya. Tortildi. Taroziga ham. O'ziga 5 kilodan. Bu ham, bu ham. Ha. 5 kilo скидка? 5 kilodan. 5 kilodan скидка. Mana. Bu yerga baliqqa keldik hozir. Bu qozonlar hali bo'shamagan-ku bu. Keling, eng arzonlari bizda, keling. Baliq yemoqchi bo'lsa, qovurilgan 65 so'm, keling. Bular 65, Bular 65, mana maydalar, daryo balig'i 60 so'm. Bular 60 dan. To'g'ri narxiga keling. Bu daryo balig'imi? Ha, daryo balig'i. Mana, jigarlar, kelaverasizlar. Qovurib, чётко qilib qo'yishibdi mana. Qovurilgan. Kilosini 70 ta sotayotdi o'tgan hafta. Qovurilmaganini. Qovurib olib kelib tayyorlab qo'yibdi mana 70 dan. 60 so'mdan mana. Mazasini yegan odam kelaveradi. Mana, osh bo'lsin. Xullas, jigarlar, mana bozor. Ko'rib turibsizlar. Hamma narsa bu. Yetarli. O'zi kartoshka, saviz, piyoz narxlarini bilishimiz kerak. Bu yerga kadi ham bu, turba ham bu, nima desam. Bu atamlar ishlab yotibdi. Hamma narsa shu yerga yetarli. Mana piyoz, savzi, kartoshkasi bugun turibdi bularni. Tepada ham bu. Keling, ey Usmon aka, ey. Mana savdo. Nima to'polonga kelmadingiz, ey? To'palang tugabdi. Yangi savzi olib kelgan. Oshni zo'r qiladigan savzini zo'ri deydi-ku, mana. 3 kilo, aka. Bir boshda tortadi bu, katta katta tortadi. Nech puldan savzi? Savzi 3 kilo. 3 kilo bu. 3,5 kilo. Kartoshka nech pul? 7 kilo. Kartoshka nech pul? Kartoshka 5 so'm, piyoz 5 kilo bu. Piyoz 5 kilo bu. Dehqonchilik. Qaltasi 30 so'mdan olyapmiz deydi savzini deydi. Bu rost bo'lsa? Piyoz deb yeyishgansiz, adashgansiz. Yo'q. Molli savzisi. Molniki bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Mana. Ko'rasizlarmi? Bo'ldimi, akanim? Bacho, mana go'shti go, bacho, yo'q, rohat mekin, lahmishani yo'q, bacho. Lahma ey. Lahma. Nima qilay? Mana. Shuni qo'yay. 110 so'm go'sht narxi. Yana qaysi? Yana qaysini qo'ysinlar? Aytilgan suxanni bajarmasa bo'lmaydi bugun. Mol go'shti yasadilar. Go'shti guspon yasadi biz. Lazım 130 so'm. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, shuni chiroyli go'shtlarni chiroyli narxida qilib berer. Shu go'sht qolibdi, akalar, mol go'shti. 110 so'mdan molni, 120 dan qo'y go'shtini sotishyapti, akalar. Mana bir yeb ko'ring, aka, qovurg'an deydi. Kelaverasiz deydi, клиент bo'lasiz deydi. Krokodilni go'shti ham bor, kelaveringlar. Mana shu akalarga murojaat qilasizlar. Javob bo'lsa, Usmon akaga aloqaga chiqinglar. Mana hamma narsa bor, kelaverasiz. Bachalar pulini berdim mana. Qavragani go'sht ham tugabdi. U nima degan gap bugun? Ha, go'shtga очередь-ku, ha? Savdo yaxshi, akalar, go'sht qavraga bugun tinmaydi, tinmaydi. Chiroyli go'sht beradi. 120, 110. Mol go'shti 110, qo'y go'shti 120. Alloh barakasini bersin. Mana shu 110 so'm go'sht gov, 120 go'shti gov, akajonim. Mana savdo ura. Xullas, akalar, ko'rib turibsizlar, bu yerga kalla po'cha. Kalla po'cha, qo'rin, taloq, yana chizo kalla po'cha. Go'shti gusma. Nima desam? Ikki barradami yo tamom shak. Faqat go'sht assortimenti turadi. Mana. Bir katta. Xo'p, biz domlalarga ham очередь bugun mana. Go'shtda ketdi. Kalla po'cha lekin turibdi akalar. Kalla po'cha hammasiga joyida. Mana. Qo'y go'shti sotadilar faqat. Qo'y go'shti bor. 150 so'm go'sht qo'yaylik, hamma yo'q. Qorg'a urib bering, singanmi? Yarim ketdi hali. Topdingizmi? Orqasi endi xudo xohlasa boryapti. Dehqon arpasi munosabat qanday arzon bo'lsin? Arpani Sho'rpan. 6 ga chiqqan. Shu savdosi. Yo'q, e? Arpasi 4,5 gacha. Mana savdo. 4 gacha bo'lyapti. Ko'ryapsizlar akalar. Buni allam qallam yo'q. Savdo qiziyapti. Mana. Nechi bilan qildi bular? 5. Narxi 5. Bozor nechi qildi? Sotibdi. Yo'q, sotayotgan ekan. Kiloga 5, ha? Kiloga 5. Bular sotilyapti mana. 3 kilo o'yin ketyapti. Qo'yga olaman desangiz marhamat mana. 5, mesni 5 ketyapti. Ha. Mana, kilo da mana. Короче, bug'doy ivitib bersalaring aka, qaynatib bersalaring qo'yga shunday zo'rki shishadi. Shunday zo'rda bu. Bug'doy qancha? 3 kilo o'yin ekan. 1.95 qatlam. Quruq qozoqda arpasidan tortib to yemgacha bu akalar. Makkani maydalangani ham bu kerak bo'lsa. Arpa nechi pul? Sesame City 340 330. Bu 540, bu 195 so'm xaltasi. Ya'ni bu kunjara zo'r kunjarada baribir, ha? Panji chilayin bacho. Bu qanaqa kunjala ekan? Kim biladi lekin. Bu qanaqa kunjala bu? Vahdatniki ekan. Bu nima kunjarasi? Kesakka o'xshaydi. Ivitib bersa kerakda buni. Ivitib bersa kerakda. Ha, ivitib bersa kerak. Yana makka akalar 3,5 ga sotilibdi bugun. Sesumi 51 ham savdo ishlaymiz. Mak Injigoru. Ikkomiz Har xil sotilibdi. Qizibdi bugun bozor. Bugun bozor rosa qizigan. Mana ko'ryapsizlar. 360, 370 ham sotilgan ekan makka. Ko'ryapsizlar. Assortiment bugun rosa kirgan. Erta bilan bozor qizigan. Lekin biz Qozoqni bug'doyi deyman. Bumi? Mana qozoq bug'doyi ham kelgan ekan akalar. Nechi pul ekan bu? 3 so'm 20 ketyapti. Mana qozoqniki akalar.